oilam buzilib ketadi, menga birinchi hayot kerak deb va'dasini qaytib bergan qog'ozlarni irtib tashlatdi. Ota-onam oliga kelib kiremas etdi. O'g'il yolg'izligi bilinmasin deb shu paytgacha turmushga chiqmadi. Qizlari qolib ketgan bo'lsa, bu turmushga chiqdi deb aytib aynitish bu ikki martalab gunohku. Akamga topilgandan keyin menga shoshilinch qidirishib qo'ygan. Nima deyapti bu bola o'zi? O'zi gapirayotgan gapini o'zi qulog'i eshityaptimi deydi? Sen dedi ertaga hayotimga kelib oilamga aytasan, baxting bo'lsa chiqib ket uydan, hech bo'lsa 3-4 oydan keyin kel dedilar-da menga. Qo'limdan kelgancha yaxshilik qilaman, lekin biron marta bittasi yaxshilik olmaymanman. Assalomu alaykum azizlar. Har kuni 17:00 da biz xonadoningizda g'oyibona mehmonda bo'lamiz va albatta ona O'zbekistonimizni azrat bo'lsa professor Amina xonim Karimova, elimiz suygan badiy so'z ustasi To'xtamurod Azizov, barcha-barchamiz ijodiy guruhimiz bilan birgalikda sizlarga faqat nima qilsak yana hayotimiz yaxshi bo'ladi-yu, nima qilsak bugundan-da ko'ra ertangi kunimiz yaxshi bo'ladi degan bir chuqur o'ylar bilan siz bilan didorlashamiz azizlar. Assalomu alaykum azizlar. Allohim har doim bugundan ko'ra ertamiz chiroyliroq, unumliroq, hammamizga yoqadigan darajada bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Har doim chehralardan tabassum arimasin. Aytganingiz kelsin. Zero kulib yuradigan inson hamisha o'zi hayotga kulib boqqandan keyin uni atrofdagi barcha keladigan baxt va omad va saodatlarni hammasi ham kulib-kulib kelaveradi. Biz esa bugungi dasturimizni xuddi mana shunday xush kayfiyatda boshlaymiz azizlar. Demak, bugungi kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Jasurbek Mengliboyev 28 yoshda ekanlar, Toshkent shahridan O'zbekiston davlat konservatoriyasi qoshida maqom cholg'ulari bo'limida tahsil olar ekanlar, ajrashgan ekanlar. Keling Jasurbek. Jasurbek Mengliboyev 1993 yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. Hozirda Toshkent davlat konservatoriyasida tahsil olyapti. Hayotdagi shiori fikrlash kishini aqlga o'rgatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, amaki? Nech yoshdasiz, Jasurbek? 28 yoshda. Qo'ysangiz-chi? Hech o'xshamaysiz, bola. Men yosh ko'rinaman. Pasportingiz yoningizdami? Qani? Shu yerda. Rostdan ham qani bering, men ishonmayapman bolaning 20 yoshini. Xo'sh, Amina opa? 93-yinchi yil, yo'q, rost, mana Jasurbek, mana. Ya pasportingiz katta bola-yu. Jasurbek, ishondik, lekin shunchaki tekshirib qo'ymoqchi bo'ldik-a? Yo, juda yosh ko'rinadi-da o'shanchin. Nima qildik-da? Ham 28 yoshga keldingiz, ham ajra bo'ldingizmi, bolam? Odamlar 28 yoshda endi uylanadigan payt. Nima bo'ldi, Jasurbek? Endi hayotda hamma narsa bo'lar ekan, endi. Nima bo'lar ekan? Endi boshimizga tushganini ko'rdingiz endi. Qachon uylangandingiz? 2018 yil uylanganman. 2018. Xo'sh. Demak, 3 yil bo'lyapti. Hozir 2021. Bir yil yashadingiz. 1.5. Bola bormi? Yo'q, farzand bo'lmadi. Farzand yo'q. Endi keyin hayotda shu babi kelin ota-ona qaynana qaynatasini birinchi o'chirdi endi hurmat qilish kerak edi. Qilmadimi? Endi hurmat qilmagandan keyin mana shunaqa sevishib turmush qurdinglarmi? Yo'q, qarindoshlar topishgan. Endi biz vaqtimiz yo'q-da, mana ko'chada yurib, o'qish bilan, ish bilan yurganmiz. O'zim mahallada ham ishlaganman-da, ajrimlarni ham, ajrimlarda ham qatnashganman-da. Yo'q, ajrimlarda ajrimlarda ham qatnashib, yana o'zingiz ajrashdingiz, yaxshi. O'rgangani borgan u. Jasurbek, bu hazil emas bo'lam. Chunki siz umringizni oxirigacha yashash uchun bir insonni tanlaysiz. Bir. Ikkinchisi, shu farzand tug'ib beradi, farzandga ota bo'lishingiz kerak. Ikki. Uchinchi, sizni ota-onangiz sizni baxtingizni ko'rib yayrash kerak, yig'lash emas. Hozir ota-onamni hurmat qilmadi deyapsiz-ku, siz kelinga nisbatan munosabatingiz boshqacha bo'lgan, deb olam. Bizada qo'shaloq to'y bo'lganda, bizada. Ha. Akam bilan qo'shaloq to'y bo'lgan.
akamga topilgandan keyin menga shoshilinch qidirish bo'lgan. Men shunaqa bo'lib, shoshma-shosharli bilan bir oyda, ikki oyda ikkalasini ham birlashtirilib, non sindirilib bo'lib ketib qoldi-da. Qayerda turasan? Surishtirsam, Toshkentda turasan. Endi erkaligi boshqaligi. Toshkentda turasan? Shahar turasan, Toshkent. Bektemir tumani. Bektemirda. Ko'ngil bo'lmadi, a? Yo, ko'ngil endi kinolarda bo'ladi-da, nima deydi, sevgi degan. Misol. Yo, biz ham hammamiz kinoda emas, kinolarda bo'ladi-da, ham bo'ladi. Endi ota-ona misol endi qarindoshlar topgandan keyin mayli, u qizga endi men o'zimni aytganlarimni aytganman, misol birinchi o'chirda kelinni vazifasi nimalardan iboratligini, qaynana qaynatasini erini hurmat qilish kerak. Necha yoshda edi u kelin bola? 21 yosh. 21 yosh. Yoshini ham bilmaysiz. Kasbi nima edi? O'qituvchiman. O'qituvchiman yo. Esiz bola. Maktabda musiqani dars berganman. Hozir endi institut o'qiyman. Qayerda? Konservatoriya. Doira. Lekin menda bitta narsa bor-da, Jasurjon. Hozir sizni meni eshitib o'tirganlar bo'lsa, Amina Patoqtomir aka. Nima deyapti bu bola o'zi? O'zi gapirayotgan gapini o'zi qulog'i eshityaptimi deydi? Siz aytyapsiz, u hali yosh edi deysiz. Men tarbiyalamoqchi bo'ldim deyapsiz. A sizni o'zingizga hali tarbiya kerak bilib turibdi o'g'lim. Nimaga endi 1 yil kutmasdan darrov bunaqa ajralishga chop keldingiz? O'tgan ish. Yo, mana Jasurbek. Akangiz bilan birga to'y bo'ldingiz, a? Ular yashayaptimi? Ha, yashashadi. Sizlar nimaga yashamadinglar? Kelinni injiqligida, injiqlik. Erkalik, erka. Kichik qiz, erka. Ya'ni o'zingizdan o'rgandimi deymi, ikkita kelin ekan u? Ikkala kelin bir hovlida yashashdimi? Nimalar? Hovli uylar alohida-da, hol kattada bizda. Hozir ovqat birmidi? Ha, hozir ovqat bir. Kelishmovchilik bo'ldi. Sen qilmaysan, bu qiladi, a? Ikkita ovsini o'rtasida ham. Har xil vaziyatlar bo'lgan. Onangiz kasblari nima? Onam hozir uyga kasbladi. Hozir kelinlar tushganda ham ishlarmidilar yoki uydamidilar? Paytda ishlarlar. Endi kelinlar kelgandan keyin uydadilar. Hozir bansiyaga kirganlar-da. Bansiyada mazalarda ishlayaptilar. Kelinni oti nima edi? Kelinni oti Sirbuloq Qosim. Sirbuloq Qosimmi? Bo'pti. O'sha kelindagi qaysi xislat sizga yoqmadi? Kech saqlash. Kech saqlash. Kek saqlash. Misol arazlasa bir kun, ikki kunlab ish qilmay, uydan chiqmay degan xarakter yomon narsa-da. Injiqlik. Ko'p gapirish. Qiz bolaga to'g'ri kelmaydi. Ayol kishiga kam gap bo'lish kerak, ayol kishi. Og'ir bosib bo'lish kerak. Kech saqlamaydigan bo'lish kerak. Misol qaynana qaynana misol ustoz hisoblanadi kelinlarga. Hayotiy tajribasidan kelib, kamchiliklari bo'lsa, to'g'ri yo'l ko'rsatish uchun urishadi. Uni kelinlar to'g'ri qabul qilmaydi. Misol, "Mani urishdi" deb, "Yo'q, ana qilib, u yerda, bu yerda ko'p gapirmasin." Men qaynanani aytgan qilish kerak edi. Yaxshi bo'lsa, ovqat qilishni o'rgatadi, misol, bilmasa hamma kelin ham misol 100% ovqat qilishni. Ota-onangizni sizga yomonladi, a? Endi shunaqa vaziyatlar bo'lganda menga. Unda siz eshitmayman deng. Otam, onam to'g'risida menga gapirsang, quloqim kar, ko'zim ko'r deysiz. O'shanda gapirmaydi. Bir marta gapirganda to'xtatsanglar, umuman erkaklar hammasi. Ikkinchi gapirmaydi kelin. Ayol kishining tili kalta bo'lsa, kam gap bo'lsa, o'sha yaxshiroq demoqchimanda. Endi biz sizga achinamiz bolam. U qizga ham achinamiz. Yoshsizlar. Hali endi hayot ko'radigan paytingizda ajralib, buyog'iga qanaqasi uchraydi. Ota-onangiz yana to'y qilishi olsammi, o'zingiz to'y qilish uchun qurbingiz yetmaydi, ochiq gap. Ota-ona necha marta o'g'lini uylantiradi, qachongacha sizlar uchun yashaydi, o'zi uchun qachon yashaydi? Ota-onangizga bir marta aytganmisiz, mana putyovka borib dam olib keling deganmisiz, ayting. Sanatoriyalarga jo'nataman deyman, o'zlari qolamaydi. Nega bir o'zingiz keldingiz? Men hozir institut o'qiyapman, hozir imtihonlarim bor, shoshgan, hozir chaqirishgandan keldim. Hozir yana imtihonim bor. Ota-onangiz bormilar hozir? Ota-onam bormi? Xo'p, ota bor, ona bor, aka bor, singillar bormi? Singlim bor, akam bor, ukam bor, uchta o'g'limiz. Bittasini olib kelmadingizmi? Yo'q, men hozir o'qishdan kelyapman.
Chaqirishib qopti. O'qishdan kelaman, hozir yana o'qishga ketaman hozir. Yana hozir ketasiz. Bo'lmasam aniqlab oldik. Aniq ajrashgansiz. Aniq ajrashganman. Endi ko'ringchi. Jasurbek endi bo'lmasam kelinlikka nomzodlarni chaqiramiz. Umidaxon Sadinova 28 yoshda Samarqand viloyatidan turmushga chiqmaganlar tikuvchilar. Keling. Umida Sadinova Samarqand viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bir-biridan chiroyli ko'ylaklarni tikib, bugungi kunda tikuvchilik qiladi. Hayotdagi shiori: yaxshi kishilarning hech biri birdaniga badavlat bo'lib qolishmaydi. Nima gaplar sizlarda? Umidaxon olib keldingizmi? Kimlar bo'lasiz? Keldim. Ayasi bo'laman. Onalari. Aha. Assalomu alaykum, muhabbat bahoji, ona To'xtamurod bobo. Kelaman dedim, kela olmadim. Picha yig'ladim ham seni. Nimadan uyalasiz? Nimadan uyalasiz bola? Men yig'lashdan boshlayapsizlar. Nima bo'ldi? Qo'l qo'shlar gapirishyaptimi? Endi yo'q. Endi kichigina o'zim qiynaldim, ayamasizlar bo'lmadilar. Og'zim dadamni pichmasizlar bo'lmadilar. O'z joy masalasi bo'yicha. Timbon bitta ukam Rossiyaga kelib, bitta o'g'il yolg'izligi bilinmasin deb shu paytgacha turmushga chiqmadim. Ikkitam bolangiz. Ishda. Ushda singlim bo. Turmushga chiqqanmi? Yo'q, kichkina. Necha yoshda? Endi 12. Ha, u kichkina ekan. Yig'lamang, baxti ochiladi, xudo xolasa tushkunlikka tushmang. Allohdan xudoyo qizimni baxti ochilsin deng. Mayli siz kasal bo'libsiz, qarabdi. Alloh hammasini ko'rib turibdi, jonim bolam. Siqilmanglar. Bunaqa siqilsanglar bo'lmaydi. Bo'yetga baxt qidirib kelgansiz, xudo xolasa baxtingiz ochiladi. Siz ham xafa bo'lmang. Qizingizni yetaklab kelibsiz. Kulganni boshiga tushadi. Kuladiganlar, yo'q, noto'g'rimi gapim. Hech kim bu ustidan Allohim kulgili qilmasin. Chunki o'sha ahvolga tushib qolish mumkin-da. Xo'p, men bitta narsaga juda hayron qolyapman. Zubaydaxon, nechinchi yilsiz? 69. Xo'sh, Zubaydaxon, endi Umidaxonga shu paytgacha sovchi kelganmidi o'zi, turmushga chiqqanmidi bir marta? Keluvdilar. A? Yo'q, chiqqan yo'q. Yo'q, turmushga chiqmagan. Yo'q. Lekin shu qo'ni qo'shnilar gap chiqazgan ekan-a, turmushga chiqqan deb-a? Yo'q, mana sovchilar keladi, turmushga chiqqan deb ana qiladilar. Aytib yuborishadi. Aytib yuboradilar. Nimaga unaqa qilishadi? Ko'rolmaydimi sizlar? Bilmaydi. Uni ikkamiz chopib uy qildik-da, uylarimiz o'nib ketdi. Shu o'g'limni topganini uy qildik. Shu o'g'lim nima bo'lmasin, shuni nima qilib, ikki tash qilib, hech kim yordam, shunday qiynaldik. Arava eshaklarga minib, ana shu o'zimiz harakat qilishdik. Uylantirdingizmi? Yo'q, o'g'lim endi keladi Rossiyadan. Endi keladi Rossiyadan. Ha, mayli, eson-omon keladi, xudo xolasa. Umidaxon, yig'lashni hech ham hojat yo'q qizim. Hali baxtingiz hammasi oldinda. Endi lekin qadrli qo'shnilar, Samarqand viloyatini qayerdansizlar? Kattaqo'rg'on. Samarqand viloyatini Kattaqo'rg'on shahrida yashaydiganlar diqqatiga, qo'ni qo'shnilari Umidaxonni. Endi bu ming bor uzr-ku, sizlar qo'shnilari, sizlar ichida yaxshilari ham bordir. A? Lekin endi bu insonni qo'li kaltalik qirib, qizi turmushga chiqmay qolsa Umidapa, yoki bo'lmasam To'xtamurod aka endi kelgan sovchini aynitish. Bu endi yaxshi narsami? Bu endi qizlari qolib ketgan bo'lsa, bu turmushga chiqdi deb aytib aynitish, bu ikki martalab gunohku. Yo'q, aynitish mumkin, agarda o'zini o'g'liga bermoqchi bo'lsa, yo bir qarindosh urug'iga nima qilib qo'ygan bo'lsa, mo'ljallagan bo'lsa, yo qanaqadir salamidan bir kelishmovchiligi bo'lsa, o'shanda ham aynitish mumkin. Yo, endi bu odam urushadigan xotin o'xshamaydi, hech ham o'xshamaydi. Yo'q, hech kim bilan ishim ham yo'q. Misol uchun da, men hamsalardan bitta narsa so'ramayman, lekin hamsalarimga bir narsa beraman, qaytarib narsa so'ramayman. Keladini qo'limdan kelgancha yaxshilik qilaman, lekin biron marta bittasi yaxshilik olmayman. Tushunmadim. Lekin meni g'ibatimni qiladilar. Ha, yaxshi-ku. Ha, endi ko'chilikka boraman. Ko'chilikka ishlasam, ko'chaga yursam ham, endi misol uchun Rossiyaga ketgan bo'lsam, mana apeng ko'chaga yuradi, kelgan savchilarga mana deydi, ko'cha ana qila, erga tegmaydi, ukasi Rossiyaga bu uy joyini qiladi. Ha, uy joy qilish gunoh emas-ku. Qo'lidan kelsa qilsin deyman, hech kimni qilmasin demayman buni. Juda ham to'g'ri. Endichi, Umidaxon, men bilmadim, birinchi marotaba bu holatga duch kelyapmiz, a? Endi bu qo'ri qo'shnisi, siz o'zingizga to'q yasharsiz balkim. Endi o'rta hol insonni ko'rganda, yoki bo'lmasam endi o'g'li Rossiyaga ketib qolib, sal endi moliyaviy, moddiy jihatdan qiynalib qolgan insonlar bo'lsa, bu qadar bunaqa kulish bu.
yaratgan egamga xush kelmaydigan narsa bu. Agarda shunday bo'lsa. Agarda shunday bo'lsa albatta. Endi bular gapirishyapti, biz eshityapmiz. Qadrli muxlis, balkim hozir bizni tomosha qilayotganlar orasida Umidaxon Sadinovani gaplarini, onalarining gaplarini eshitib, balkim bu tamomila boshqachadir. Marhamat, bizga yozishingiz mumkin. Lekin biz hozir eshitib turgan gapimizda ayni damdagi vaziyat shunaqa. Sovchilik kelganda aynatib borish shundan kelmay qo'ydimi? Keladilar, surishtiradi, lekin darvozadan surishtiradi, ko'chadan surishtiradi, ichkariga kirib kelmaydilar. Onajonlari, siz shunaqa gapni boshladimi, bolam? Birov bilan ishing bo'lmasin. Shunday deyman, ha. Kel, o'zimiz mayli. Mayli, gapirsin, yoqtirmayaptimi, yoqtirmasin. Bordi keldi qilgisi yo'qmi, qilmasin. Jimgina yashash kerak-da. Jimgina yashaymiz. Endi unaqa deyapti, bunaqa deyapti. Ey, odamlarning gapini gap desangiz yashamaslik kerak, qizim. Otangiz ichadimi? Ichadilar. Endi uni botam ichadilar deng, ochiq aytib o'ring. Bitta yarimta kelsa, endi etadigandir qo'shnilar ham aybdor emasdir. Buni otasi ichadi. Er xotin inoq emas. Balalar katta bo'lganda ichmaydilar. Yo'q, Umida. Ikkinchi bu gapni biron joyda, boshqa joyda ayta ko'rmang, qizim. Hattoki shu fursatdan foydalanib, To'xtamurod aka, men uzr so'rayman sizdan. Shu qiz bola narsa otasidanki ayb topib, ota, unday qilmang. Ota, mana bu qilayotgan ishingiz noto'g'ri deb tursa, shu to'g'rimi, To'xtamurod aka? Qiz bola otaga aql o'rgatmaydi hech qachon. Aql o'rgatmagan bo'lgan, aql o'rgatmaydilar. Turmushga chiqib, bitta bolali bo'lgandan keyin, mustaqil bo'lgandan keyin bitta gap qo'shish mumkin. Otajon bunda, onajon bunda deb. Lekin shu yoshlikdan katta qilganmi, ota uchun o'sha yoshlikdek ko'rinaveradi bola. Shuncha to'satdan 18, 19, 20 ga kirganda gapirsangiz, "Ye, menga aql o'rgatyapsanmi?" deyish mumkin. Har qanday ota ham shunaqa deyaradi. Ha. Ayniqsa ichadigan otalar 5 martalab aytadi. "Ha, haqqing yo'q menga gapirishga" deydi. Kerasini yaxshi ko'radi. Otasicha agar Umidaxon otasini bilmadik-ku, shu ichgandan endi bu ota ichmang desa kerak-da, Umida. Shunaqami yoki? İçmeyin deyim ben de. Mazayız bu mekola adı. İçsele mazalar bu meydala. İçimiz yakışı uğradılar. O yoklar işlemi kolaydılar. Açın kendin yeter. Açın kendin ait demem. Sözcü inni. O da utkazı var gene kendin. Mazalar bu mekola içmeyin. Adamla gitmez mi? Kuşla gitmez mi? Adam geçirmeyle. Makla yapsala. İnni içirmeyle deyip. Hamı ki ait demem. İçkiliğini kim o bir adı? İşle yediler. Çalsın yakaladılar. Ne makla yakla yapsız ona kızım? Boshlarga otmang g'amni, zahar qilmang xushlanni. Uradilar onamni, dadamga ichirmanglar. Xo'p. Ayni damda bizni tomosha qilayotganlar orasida Umida xonim Sadinovani yana bir marotaba tanishtirib o'taman. 28 yoshdalar, Samarqand viloyatidan, Kattaqo'rg'ondan turmushga chiqmaganlar, tikuvchi. Savolingizlar bormi bularga? Umidajon, ber savolingiz bo'lsa, bering. Bu kishi nima uchun ajrashgan ekan? Bu kishi nima uchun ajrashgan ekan? Ha. Ha. Bu kishi ajrashganlari bir kechada to'ylari bo'lib ketgan ekan. Keyin nima bo'lgan? Qo'shaloqda tezlashib ketgan to'y. Aka-uka bir kunda o'ylangan. Bir oy, ikki oy ichida unashtirilib, mana shuna tezlashib ketdi. Ay, uncha ko'yni bo'lmabdi. Qiz ko'p gapirar ekan keyin. O'sha o'zlari ko'rmagan. Ko'p gapirsa. Uylanayotganda, a? Ha? Endi ko'rishganda aytiladi baba, kelin bilan ko'rishganmiz boshqa. Kam gap bo'lishi kerak. Yo'q, uchrashganingizda shuni bilmadingiz. O'shalarni aytilgan, nu lekin amal qilinmaganda to'ydan keyin. Yo, Jasurbek, mana bitta yigit uchrashuvga chiqsa-da, endi tanishlarimiz. Voy, bidir-bidir qildi bo'lmaydi bu qizni olmayman dedi. Bo'ldi. A birinchi uchrashganingizda bidir-bidir qilgan bo'lsa? Bidir-bidir bo'lmadi dedi. Ha. Jim o'tirgan. Endi men u paytda aytganman-da, har doim uchrashuvga chiqqan paytimda aytgan. Ko'p uchrashdingizmi? Uchrashganman-da, undan oldin endi 1-2 marta endi. Ha, o'sha uchrashgan vaqtingiz bilmadingizmi? Bidir-bidirlik. Misol kelinlarga aytganman, qizlar bilan uchrashganda aytganman. Qaynan kelinni vazifasi nimalardan iborat savol berganman. O'sha qaynana qaynatasini hurmat qilish, erini hurmat qilish. O'sha to'g'risida qaynana misol
Yaxshi ekan, kamchiliklarni o'rganganda nima qilish kerak eshitib, o'sha amal qilib, xo'p bo'ladi, labbi oyijon deb misol zabonni shirin qilib, muomalasini qilib, qisqacha shuni savol javoblar qilganman-da. Ha, lekin savol javoblaringizga yaxshi javob olgansiz, o'ylangansiz. Lekin hayotdagi unaqa chiqmadi. Ha, to'ydan keyin boshqacha o'tdi. Boshqacha chiqdi. Umida, mikrofon olingchi qizim. 28 yoshga kiryapsiz. Endi oilaviy hayotga tayyorsiz-a? Men tayyorman. O'zi onangiz otangizni ishga kuzatib qo'yadilarmi yoki o'zlari ishlar bilan yuraveradilar, u kishi ham ketaveradilar, faqat to'g'risini ayting. Shunday bo'ladi-a? Yo'q, ertalab dadam turadilar, men o'zim dadam kuzatib turaman, ayam, dadam ishlaydilar. Yo'q, men uzr so'rayman-ku, shu qishloq joylarda ayniqsa ishni ko'pligidanmi, To'xtamurod aka bilmayman. Yoki hamma joyda ham unday emasmi, unisini ham bilmayman. Lekin shu men ko'rgan, bilgan joylarda ko'pincha shu erkak kishini qishloq joylarda kuzatib ko'rgani darvozagacha kam ko'raman-da. Kuzatib qo'ymasak nima bo'laman? Qandaydir xijolat bo'lamanmi? Xijolat bo'lasiz? Ha, nima uchun kuzatib qo'yasiz? Kuzatib qo'yaman darvozani, dadajon, yaxshi borib keling. Dadajonisi. Dadajon aytaman. Sigir bormi uyda? Yo'q, sigir yo'q. Pomidor sotamiz. Tarnigimiz bor. Mol xolam yo'q, ha? Yo'q, molam yo'q. Agarod bormi? Agarod bor. Agarod katta. Kattami? Ya, pomidor sotishi. Agarodni nariga boshda bo'lsangiz, xo'jayiniz ishga ketayotganmisiz? Yugurib kelasizmi o'sha boshdan buyoq qarab? Gapiribdi. Shuna qilmasin, baribir zatirlatib qo'yishim kerak. Teshikni qazimaydimi? Yo'q. Birgam qolganmiz. Kech qolsa ham xavotir olaman, telefon qilaman. Dadajon, kelyapsizmi deyman, dadajon. Dadajonisi deysizmi, dadajon deysizmi? Dadajoni deyman. Ha, dadajoni. Dadajoni kelmasalar ovqat suzilmaydimi yoki suzib yeyverasizlar, kelgandan keyin suzib berasizlarmi? Bilmaymiz. Qarab o'tiramiz. Umidaxon, mayli, nima bo'lganda ham, xudo xolasi men ularni sinamoqchi edim, siz javob berib ketdingiz, lekin Umidaxon, yana bitta savol sizga. Shu turmush o'rtog'ingiz aytaylik dasturxon boshida o'tirganda, a? Aytaylik ko'k choy, qora choy, qanaqa choy ichishlarigacha hatto bilish shartmi yoki shart emasmi? Yoki borini davlab beraverish kerakmi? Ya, shart. Shartmi? Shart. Endi aytaylik uyda quruq choy qolmadi. Shu qora choy qolibdi. Nima deysiz endi olib kelib? Lekin turmush o'rtog'ingiz ko'k choy ichadi. Endi uyga misolchi bir nima qolmasa qolmabdi deyman, borini ishlataman. Qora choydan kamroq solib, qora choydan ko'k choyga yaqinroq qilib, dadajonisi, bilardim shu ko'k choyni yaxshi ko'rishingizni. Lekin uzr ming bor. Xudo xohlasa bugun olib kelamiz. Mana ochroq qilib damladim, ko'k choyga o'xshayaptimi deysiz-da? Shunday. Ha, yaxshi, mayli. Bo'pti, bo'lmasam Umidaxonga va onalariga javob bersak-da. Rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, mayli. Xo'sh, Jasurbek. Hayot qiyna ukam. Qiyin. Gulday qiz. 28, mana 30 ga qarab ketyapti. Lekin hali turmushga chiqmagan. Ota ichadi, 4 tanga topsa ham. Ona bilan qiz nazarimda ro'zg'orni tebratishadi, Amin opa. A, To'xtamurod aka, sezdingizmi? Uka bechara u yoqdan, uka bechara u yoqda. Ha. Xo'sh, bo'lmasam keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Kimyoxon Nizomova, 25 yoshdalar. Surxondaryo viloyatidan ekanlar, ajrashgan ekanlar, kutubxonachi. Mutaxassisligini egallagan ekanlar, kutubxonachi ekanlar. Qani kelingchi, Kimyoxon? Kimyoxon Nizomova 1995 yil Surxondaryo viloyatida tavallud topgan. Kutubxonada ishlagan, hozirda esa uy bekasi. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. Hayotdagi shiori yaxshi obro' ikkinchi mulk. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha yoshda turmushga chiqdingiz? Menda 6 oy bo'lib qoldi. 6 oy bo'lib qoldi. Ajralib bo'ldingizmi? Ajrashdik, bir 3 oycha yashadik. Birinchi ota-onamiz shar'iy nikoh qilib, ikkinchi hayot edi-da, turmush o'rtog'imni. Oilamiz buzilib ketmasin, birinchi hayot qurib ko'ramiz. Agar yashab ko'rsa, farzandimiz bo'lib qolsa, siz meni ison-omon qo'lingizga olsangiz dedilar-da. Men nogironligim inobatga oldida u oyog'im kasalligini keyinchalik yashab ketamiz dedilar. Men avval bo'lsin haqiqatdan ham dedim. U keyincha menga ishonmadi. Bola bo'lgandan keyin men o'zi doktorlarga tushdim. Sog'lom dedi, yaxshi dedi. Qiz faqat emlash olmaganman. Toshkentda kartalarim turibdi. Emlash olmagandan keyin menda shunday kasal tekkan bo'lganda, bolam sog'lom bo'ldi. Endi ishoning, mana tilxat yozib berdim hammasi joyida turibdi. Nima unday qilyapsiz desam, mana o'rtada ko'p bolani qoldirmadi-da menda. Sen dedi, ertaga hayotimga kelib, oilamga aytasan,
kim pul talab qilsang ham mayli-ku, lekin bola bir kun meni topib kelsa, katta bo'lgandan keyin men nima qilaman? Oilam buzilib ketadi, menga birinchi hayot kerak deb va'dasini qaytib bergan qog'ozlarni irtib tashladi. Ota-onam oliga kelib kiremas edi. Ota-onam o'zi kasal bo'lib qolgan, kelisha olmadi. Shu sababdan men yolg'iz yurishdan charchagan uchun turmush qurmoqchi edim-da. Necha oylik edi bola? 2 oy. 2 oylikda o'lib qoldim ichingizda. Keyin uji nima bo'ldi? Siz meni tashlab ketib ko'chadan o'zida ijara turadi debsa, keyin qo'ni qo'shilib bizani doktorga olib borib, meni nima qildi, uji o'g'li bo'lgan, nima qilamiz dedi. Ana u qilamiz. Shuqa tozalatib yuboramiz bo'ldi, hech qanaqa xavf qolmagan dedi debsa-da. Lekin ota-onam, qo'ni qo'shilar hammasi meni noto'g'ri xayolga borib, hayotimizni ana qovarishdi. Buzvorishdi, oilamizni ham hozir tinchlik qolmadi. Ota-onam yoqan oyog'ingizda nima kasal edi? Aytdim-ku, emlash berishmagan, chaqaloqlar tug'iladi-ku. Ha. Mana shu emlash berishmaganda mana qani keyin shol kasal tekkan. Men keyin travmatologiya, mana bu nimalar bor, Toshkent kasalxonalari. Yeringizni yaxshi ko'rib oldimi sizni? Men sog'lom yigitga tegdim. Ikkinchi xotin bo'lishga ham rozi bo'ldingiz? Chunki men sog'lom farzand ko'rish xolish uchun men o'zim rozi bo'lganman. Endi u xotini bilan yashayverdim bor. Ha, o'zi yashab yuradi, har zamonga o'xlab telefon qiladi, o'ziga ko'rishib yuraylik deydi. Menga unaqa kerak emas dedim-da, endi uji endi shariy nikoh bo'lib yashayverdingiz. Keyin biz to'y qilmoqchi edik. Sentyabr, oktyabrda hamma narsani tayyorladim. Nima bo'lsa u ham qildi, men ham qilaman. O'zim kutubxonasini o'zlikka o'qiganman, diplomim bor. O'zim 6 yildan beri ishlayman. 16 yoshimdan beri o'zim o'z kunimni ko'rib, ota-onamdan bir sinov olmayman. Har 3 oyda Toshkentdagi davolanib turaman og'risa. Jiddiy kasalim yo'q, o'zi ham ko'rgan hamma kartalarimni. Surxondaryoni qayerdansiz? Sariosiyo tumani. Sariosiyodamisiz? Shirin mahallasi. Hozir ota-onangiz bilan birga yashaysizmi? Birga yashaymiz. Xo'p, ajrashib kelganingizdan keyin oilangizda qanaqa muhit bo'ldi-yu, mahalladagilar sizga qanaqa qarashdi? Ana qo'shnilar ikkitasi guvoh bo'lgan nikoh payti. Guvohlik bergan. Ota-onam bo'lgan, opa, singlim, qudolarimiz bilmagan. Endi shu tobiki biz yashab ketmasligimiz hech kim bilmagani uchun hali bu ishlar bo'lib ketganda ba'zi hayotda hech kim bilmaganda qisqasi meni hamma hozir qaytga borsam ishga boramanmi, ko'chada chiqmamanmi, biz Buxorolarga aylanishga siqildim, keldim. Qayerga bir qadam chiqsam bo'ldi. Bu ronkadan chiqib ketgan deyshadi-da. Bu erga berishmagan buni. Bu shu havo-havoga kelib qolgan deyshadi. Lekin men otam shundan keyin sen bilan yashash qiyin qizim. Onang kasal, onangni bir nima davolatib, dorisini yetkazib turasan, baxting bo'lsa chiqib ket uydan, hech bo'lsa 3-4 oydan keyin kel dedilar-da menga. Men otajon qayerga ketaman dedim, hokimiyatga bordim men. Hokimiyat meni eshitmayapti, hech bir uy ham bermadi menga. Hamma taraf meni qiynadi. Oxir bo'lmadi-da, yolg'iz yurishdan bir nima foyda dedim. Avval bir baxtimni ko'raydim, bo'lmasa turistik yer oldim-da. Bir homiy izlab, nima qilib yordam qilib oldik. Endi bir xonami, ikki xona baxtim bo'lmasa, o'zim qurib olamasam, onam aytadilar. Yo'q, yering turadi, men norozi bo'laman. Bitta farzand ko'r, hech bo'lmasa, keyin men yolg'iz yashamasligini ko'rib ketardim-da, farzandingni yashading deb aytdilar. Kim otangiz? Onam. Onalar. Otamga farqi yo'q. Qayinda bo'lsa, farqi. Chunki o'zi qiziq qolmadi, hayotim buzilib ketgandan keyin. U otamga nisbatan qiziq qolmadi. Hamma baxtliku qizlari. Muncha qiyin taqdirlar ekan bugun. Hammasi uchchalasi bir-biridan. Yo, endi bu qizni mana turmushga xotini bor odamga turmushga berishibdi, sinab ko'rish uchun. Bu hayot sinovi emas-ku. Qarang. Bu endi bola bo'lsa. Yo, yana otasini gapini qarang. Bor 2-3 oy qayoqqa borsang-da turib kelgan qo'ni qo'shnilar yerda deb o'ylasin deydi-da. Qanaqa pul topsang top, bu nimaga boshlayapti sizni otaman? Voy xudoyimni. 16 yoshimdan beri o'zim ishga kirganman, o'qib yurganman kollejga qiz bolalik paytim. Farzandlar hammasi sog'lom. Men shunday bo'lganimdan keyin onamga tajnom beradi-da, sen shunday farzand. Tajnom beradi-da. Ha, qilding sen. Menda kerak yo'q, xohlasang internetga ber, xohlasang ko'chaga chiqarib yubor. Deyshadi, men uyda eshitmaganiga solib onamga ko'z yoshimni ko'rsatmayman-da. Indamay yashab, onam keyin qayerga ketasan bir oylab dedi. Bu doktorxonaga kelaman, eski Toshmiga. Shularga ariza orqali 10 kun, 10 kun cho'zdirib ketardim-da. Qanday uyga bormaysiz? O'zim borgim kelmayapti. Men shuncha yil hokimiyat biladi meni qandayligimni. Ko'ra bila turib hech bir tushunish yo'q-da. Endi bo'lmasam Kimyoxon. Nabay. Mana endi boshingizdan ancha muncha o'tibdi qizim. Pasti balantlari hayotni. Mana shu kameramiz mana sizga qarab turibdi. Nima deya olasiz? Sizdagi qizlarni shu hayotda qiynalishiga sababchi bo'layotgan, ko'nglingizni bir to'g'ri tahlil qila olmayotgan bir insonlar uchun aytadigan gapingiz bormi qizim? Ayting shuni.
o'ylamasa yerga tegish masala hammasini. Marhamat. Endi Muhabbat opa, har bir inson o'z halol ishlash uchun kiyim kechish uchun pul ishlab yuradi. Lekin bizda qishloqda boshqa joylarda eshitdim. Gap so'z qilishayotganlar bor-da. Ana shunga gapiring, ana shunga. Hammaga insof so'layman va boshqa hech narsa deyolmayman, birovga zo'rlik qilib bo'lmasa, lekin ko'pi meni hurmat qiladi, lekin oldingizda haqa deydi, ketganimdan keyin boshlashadi. Ha, ha, mayli deyman. Bu bilmadim endi odamlarga xudodan boshqa hech kim to'g'ri kelmaydi-ku, insof bersin. Boshqa nima ham deyapti? Endi kim yo'qon? Alloh ham kechirmasgan g'ibatni. Hamma narsani kechiraman deydi Alloh. Lekin g'ibatni kechirmayman. Men g'ibatni ham kechiraman dedi. Lekin sen g'ibat qilgan inson oldingizga chiqib shokib kechirim so'rab siz kechirsangizgina Alloh kechirishi mumkin ekan. O'shaning uchun eng yomon narsa azizlarim birovni g'ibat qilish. Bilib bilmasdan bu undo bu bundo deydigan bo'lsa, eng yomon g'ibatga qolib ketasizlar-da. O'shaning uchun birovni gapirishdan oldin o'zimni farzandim bor, o'zimni qizimmi bor, o'zimni o'g'lim bor, ertaga menga bu qaytmasin degan tuyg'u bilan birovni to'g'risida gapirishga harakat qilinglar. Umuman birovni gapirish kerak emas. Bilmaymiz hayotimizda nima bo'ladi. Yo, yana Amina xonim, yana bir gap borkim. Mana shu yorug' olamda biz kimgadir mana shu misqolchalik qilgan yaxshiligimiz ham qaytguvchi. Qaytadi. Yomonligi ham qaytguvchi. Kimnidir nohaq g'ibat qilib, uni unga nohaq tuhmatlar qiladigan bo'lsak ham, u dunyoga borgungacha shuni jazosini olmasdan turib bormaydi degan bir gap ham bor-da endi. Alohida sura ham bor, zilzila degan. Zarracha yomonlik qilsang qaytadi, zarracha yaxshilik qilsang ham qaytadi. Chunki dunyo qaytguvchi. O'sha holatda to'g'ri. O'shaning uchun jonim bolam, hech o'ylamang. Sizga birov g'ibat qilgan bo'lsa, ertaga qopi bilan qaytadi. Lekin siz o'sha g'ibatchiga ham yaxshi gapiravering. Ko'zlaringizni qarang chiroyliligini. Ya, qoshlarini chiroyliligini qarang. Ya, Kimyoxon, endichi qizim. Faqat mana shu aytganingizdek oyog'ini to'g'ri bossak bo'ldi. A, yaratganni oldida yuzimiz pok bo'lsa bo'ldi qizim. Shuning uchun ham u qo'ni-qo'shlar, boshqalar, gapiruvchilar, g'ibatchi, tuhmatchilar gapirib qolib ketaveradilar yarim yo'lda. Bekorchilikdan kelib chiqadi-dan, mana shu bekorchilikdan. Hamma narsa bekorchilikdan kelib chiqadi. Jasurjon, savolingiz bormi? Mashg'ul bo'lsin. Yo'q, savolim yo'q. Yo'qmi? Kimyoxon, savolingiz bormi Jasurbekka? Bitta bordi-da. Bering. Hayotdan nima uchun ajrashgansiz? Shunga qiziqyapman. Hozir ham berishdi bu savolni bechoraga. Ota-onam hurmat qilmagan. Kelin kelinmasdi. Bir erini hurmat qilmagan, ota-onasini, qaynana qaynatasini hurmat qilmagan, xizmatini qilmagan kelin. Barcha kerak emas. Nimaki sog'lom bo'lsa hamma xizmat qiladi-ku. Endi qilmabdi de. Har xil vaziyat bo'ladi endi. Savol bering. Ayol kishi kam gap bo'lish kerak-da. Noto'g'ri yo'lga yurib, noto'g'ri harakat qilgan ayolga nisbatan, masalan, birinchi insonga nisbatan to'g'ri yo'l ko'rsatganmisiz? Ko'rsatganman. Kechirimli bo'lganman-da, ko'p sabr qilganman. 2 yil sabr qildim-da, u xarakter bilan misol boshqa inson chidamaydi. Qarasam, tamom bo'libsiz. Oldindan qon bilan kirgan, jon bilan chiqargan degandi. Ha, qaynonangiz qanaqa edilar? Qaynonam endi unda to'g'risida gapiring kelmaydi. Gapirgiz kelmaydi. Mayli, gapiring. Mayli. To'g'risi, shunaqangi bugungi 3ta kelgan, a? Taqdir bir-biridan juda chigal ekan. Juda yam. Kimyoxon, qizim mayli, sarosiyaliklarga bizning nomimizdan salom. Hali yana tekshirib qo'yamiz orqasini. Qani, nima gap, nima so'z? Sizlar o'ylamanglar, biz yor-yor dasturiga borib, gapirib-gapirib qaytamiz, o'zimizni yaxshi ko'rsatamiz, deb. Biz ham yoq tomonni bir pasta shundoq aniqlab olamiz. Bu ishonchsizlik emas. Bu mana shu yerda gapirayotgan gaplarga nisbatan bizning munosabatimiz hamisha yaxshiligi va sizlarga nisbatan befarq emasligimiz. Omon bo'ling Kimyoxon. Yo, rahmat. Sizga Muhabbat opa, sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Mayli. Dasturimiz davom etadi azizlar. Xo'p, bo'lmasam, Jasurbek, mana hozir 2 xil taqdirlarni ko'rdik-a, bolam. Ko'rdingizmi, o'sha birinchisini tarbiyalab olish kerak edi. Ko'ryapsizmi, qiyin ikkinchisini topish baribir. Endi hozir topish qiyin, to'g'ri.
sabr qilish kerak edi. Yo'q, men aytmoqchimanki, mana endi erkaklarning yarmi ayol bo'ladi-ku. Mana birinchisi bilan masalan ajrashdingiz. Endi ikkinchisini aytayapmanki, ikkinchi mana o'ylanadiganingizni, ya'ni o'zingizni yarmingizni topish qiyin. Topish qiyin. O'ylab, shoshmasdan. Ana, ko'rdingizmi? Surishtirib. Mana shu ikkitasini ko'rib, o'zingizga savol berib o'tiribsiz. Voy bu, meni ahvolimdan ham og'irlari bor ekan-da. Endi hayotda hamma narsa bo'ladi endi. Hayotda hamma narsa bo'ladi. Eshitganmisiz? Hammasi yaxshi bo'lsa, hayotda ham qiziq qolmaydi. Mana shunaqa endi, o'zingiz aytganingizdek, bu narsalarni hammasini dunyo bo'lgandan keyin past balandlari bo'ladi. Shunisiga ham shukr qilamiz, lekin past baland bo'lsa. Xo'p, endi mana endi 28 ga kiribsiz. Mayli, nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Suvlar oqib ketdi. Karvonlar o'tib ketdi. Jasurbek, endi xudodan qanaqa bir yaxshi qizni so'rayapsiz? O'sha yaxshi qizni suratini menga tushuntirib bering. Ayollik vazifalarini yaxshi bilish kerak-da, qaynana qaynatasini, erini hurmat qilish. Er kim? Ayol er ayol uchun misol qanaqa kam gap? Yaxshi xotin esirasa ko'p gapiradigan gap otam ekan-da. Nuqul kam gap deyapsiz. Yo'q, sabrli. Soqov qiz kerak emas ekanmi deydi. Yo, soqov emas, endi gaplashib o'tiradi-ku. Sabrli. Endi Jasurbek, uni uchun sizda ham bo'lish kerak-da, bolam. Mehr. Mehr. Sizda bo'lish kerak. O'sha xotinni yo'lga solish yo'llarini o'rgatishingiz kerak. Endi juda ayollar ham erga tegib, erdan chiqib, erga tegib, erdan chiqib havasi yo'q. Uni ham ota-onasi baxtli bo'lsin deb bergan sizga, shu bilan qo'sha qarisin degan. Tushundingizmi? O'shancha hozir biz sizni eshitibmiz. U ikkinchi tomonni eshitmayapmiz. Balki uni ham ichida dard bordir. Endi qarshi ikki qo'ldan chiqadi. Mana shunaqa deydi. To'xtamadi qani endi. Endi sekizligi o'ziga kelyapti. Ha, ha, ha. Mana ayol kishi erini hurmat qilsa deding-a? Erini hurmat qilish uchun nima qilish kerak u? Mehr berish kerak. Yo'q, mehr nima qozonda talingga suzib bermaydi-ku. Endi erkak kishi ayol kishini ta'minlab turish kerak-da, o'sha ro'zg'or. Ha, shundan kelinlik oldim. Ro'zg'or. O'sha anaqalarini. Masalan, assalomu alaykum. Ancha ketib kutib olganda to'g'ri muomala qilib yaxshimisan, charchamadingmi deyish kerak bu yerim. Ha, uxlayotgan deymi? Ha, taqilayotgandim tur deymi? Desa-chi, qanaqa mehr beradi u? Endi unaqa nima deydi? Xarakterman, unaqa emasda. Sizni xarakteringiz unaqa emas. Kam gapirsin, kam gapirsa to'xtamadi deb aytgandingiz, soqov kerak emas bizlar bu hazillashib. Lekin Jasurjon to'xtang. Mehr berish deganda o'zi nimalar kiradi? Mana masalan, xo'p, ayol kishini ko'nglini pul bilan olsa bo'ladi dedingiz, a? Hozir aytdingizki, yaxshi bo'lish kerak. Ro'zg'or, kiyim kechagida hammasini ta'minlab turish kerak. Yana. Keyin misol bayramlarda tabriklab endi ko'ngil olib turish kerak. Ko'ngil olib turish kerak. Gul berganmisiz? Ha. Hech bir bayramsiz kunlarda ham. Mana aytaylik, mana to'yda bergandirsiz, tug'ilgan kunda bergansiz. Ulardan tashqari o'zini bir ko'nglini bir kesh bugun xotinim yayrasin deb o'zingiz gul ko'tarib borganmisiz? Bechora xotin yuragi yorilib o'lsa kerak. Tinchlikmi? Hammani ham. Ey, eski kemiydi. Ochiq. Eski kemiydi bilan aytadiga. Endi keladigan paytda endi uyga nima kerak bo'lsa o'shalar olinib kelinadi. Endi gul xayolga kelmaydi. Bozor uchar qilayotganda bir dona gul sotib olsa bo'ladimi? Qanday modda hamma olib ketayotgan bo'lsa shunday esiga tushib qolishi mumkin. Gul olish kerak, mana avvalgi. Bo'lmasa olib kelmaydi erkak kishi. Jasurjon, sog' bo'ling. Rahmat. Yaxshi qoling, baxtingiz endi ochilmadi bugun ukam. Nima deb kirganmidingiz eshikdan? Endi xudo xolasa endi shoshmasdan endi uydagilar endi shuna chiqib vaqti bo'lmayapti-da uydagilarni ham. Ha. O'zingiz chu mana kelibsiz-da. Yashang. Sog' bo'ling, Jasurbek, omon bo'ling, baxtingiz ochilsin ukam, omon bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Omonlikni bersin. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Jasurbekni ham to'xtamurod aka juda ham taqdiri qiyin ekan. Umidaniki undan battar. Yo, Jasurbek anaqa loqaytlaq bora. Injuq. Injuq ekan emas. Loqaytda qanaqadir bir harakati kam. Loqayt bilan injiq qo'shilgan. Ha, qo'shilgan mana qo'shilsa qo'shib ketsin. Endi bu juda ham qattiq harakat qilayotgani yo'q-da.
endi kelgan bitta ham topilib qolarmikin menga ham degandi. Nima sababdan yashaganini ham bilmayapti, nima sababdan ajraganini. Ko'p gap ota-onamga qaramadi. Gapni to'xtatish mumkin, ota-onani mehrini qozonish mumkin. Boshqa sabab yo'q-da. Uyda ish qilmadi demadi, boshqa demadi. Ko'p gap Ayan gapiradi bir xil xotin sergap bo'ladi. To'xtatib qo'y. Men mana bu qizni bittasini umidasi yaxshigina ekan. Erga tegmagan shu yoshgacha. Ha, 28 yoshda. Uni qo'shnilarni gap so'z boshqa dedi Samarqandli. Endi uni ham bandi vaqti ochilar. Men mana bu kimyoxonga u maman qo'shilmadim hech. Siz chi to'xtamadingiz? To'xtamirat to'g'ri gapirdi bo'ya. Yolg'on bilan gumon yirg'ati bo'lgan ekan-da. Ha. Kuladan qaydam degan bola tug'ilgan ekan. Ha. Voynaqa savdo bo'ldi. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa to'xtamadi ke, juda ham to'g'ri. To'g'risi. Falsafa fanlari doktori To'xtamurod Azizim o'rtoqlar, lekin juda o'rinli gap bo'ldi. Yana shunda bir insonlarni bilamizki, haqiqatan ham xotini ko'p gapiradi, Amina opa To'xtamurod aka, lekin shu bir davrlarda o'tirgan desa-chi jim bo'lib qoladi-da. Keyin men aytdimki, yanga nima gunoh qilyaptirasan, men ko'p gapiraman deydi. Bilib-bilmasdan gapiraveraman, aqlsiz jim bo'laman. A bo'ladi-ku tarbiyalab. Bo'ladi tarbiyalab, shunaqa bir-biriga chidab yashayotganlar qancha azizlar. Bor. Ya, shunda bir insonlarni bilamiz. Butun umr turmush o'rtog'i nogironlik aravachasiga mixlangan. Ha, obiyo. Lekin xotinini ko'rsangiz, oyda inson. Men ishonmaganman shularni ko'rib, rostanmi desam, rostan degan. Surxondaryo viloyatini Denov tumanidagilar juda yaxshi bilishadi shoirni. Mana shuni ahli ayolini qarang, qanday xizmat qilyapti unga. Endi bularni hammasi uchun insonda shu vijdon bo'lishi kerak-da ozgina. Xullas azizlar, bugun bizda mana shunaqa gaplar. Dasturimiz so'ngida hamkorlarimizni yana bir marotaba eslatib o'taman. Demak, ajoyib ko'rinish uchun, image uchun profi saloni stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga, Volidan va Kibrixomga o'z minnatdorligimizni bildiramiz azizlar. Biz esa sizlar bilan xayrlashmaymiz, balkim keyingi didor onlariga qadar hammangizni xonadoningizda ilohim bir marta yor-yor sadolari eshitilsin-u. Keyingilari ilohim farzandlaringizni shirin to'ylarda aytiladigan yor-yorlar bo'lsin. Nevaralaringizni to'ylarda aytadigan yor-yorlar bo'lsin deymiz. To'g'rimi Amina opa? To'ppa to'g'ri. Xudoya hammani xonadonda chiroyli-chiroyli to'ylab bo'lsin. Salomat bo'lishga majbursizlar.